Magazinni oldida to'xtasang, suv olib chiqaman. Xo'p. Jigar, ma. Aka, me, ichasiz. Aka, shunday yo'lda. Заправка ga kirib chiqamiz, maylimi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Aka, 50 minglik polni ochib yuboring. Hop. Aka, 50 minglik emas. Pulni bak qo'yib yuboring, pulni men beraman. Og'ayni tirikchilikda. Mazax kerak qilsin. E gap yo'q, baraka toping. Bolalar, mana yo'lkira haqqi. Lekin oqibatinglarga ko'z tegmasin. Sizlarni ko'rib, rahmatli og'aynim esimga tushib ketdi. Biz ham xuddi shunaqa yurardik. Mayli bolalar, qatoringlardan xato bo'lmayli. Rahmat. O'rtoq, aka to'g'ri aytdilar. Bu dunyoda odam odamga g'animat. Hojim, siz ham bir g'animat dunyoda saharligi oshga erinmaysizmi? Mabodo. Qorningdan boshqa darding yo'q, a? Mayli, yur. Erisam erinman de. Hayda. Jigar, kutib qolmadingmi? Sen nahot sen ragis qizdirib keldim. Ol, ol. Hojim, o'zingiz ham oshni oling, sovimasin. Hojim, o'rtoq, senga ham hayronman de. Hojim, nimaga hayron qolaverasiz? Necha marta aytaman senga. Yonimga kel, birga ishlaymiz dedim. Qachongacha kira qilasan og'ayni? O'zimnikisan, yaxshi oylik qilib beraman desam, nuqul yo'q urasan. Shunga tushunmayman og'ayni. Bilaman. Menga hech qachon yomonlik ravo ko'rmaysan. Lekin og'aynichiligimizga ishni aralashtirgim kelmaydi. Lekin men senga har doim bor magazindan suv olib chiq. Mashinamni akkumulyatorni ulab yubor deb bemalol ayta olaman. Lekin bu gaplarni hech kim senga botinib aytolmaydi. Lekin qanaqadir arzimagan pullarni deb do'stimni yo'qotishni xohlamayman. Seni tushundim. Lekin esingdan chiqarma. Har qanaqa vaziyatda men seni yoningdaman. Lekin men bitta narsadan juda ham xotirjamman. Sen ba'zi birlarga o'xshab ikki yuzlamachi emassan. Ayib qilsam yuzimga aytasan. Boringga shukr. Ey do'stim, bilaman, klubda do'stingiz ko'p. Lekin sizni ham aniq bilaman, bitta shunaqa ayib qilsangiz yuzingizga yetadigan chin do'stingiz bor. Mana shu videoni o'sha do'stingizga jo'natib qo'ying. Do'stim, boringga shukr bu hayotda. Boringga shukr. Hamrohimsan doim yo'g'u borimda. Xato qilsam mendan yuzing burma do'st. Ayb qilsam ayblarim yopgan do'st. Gunoh qilsam Alloh bor deb aytgan do'st. Qayda bo'lsam yonginamda turgan do'st. Haqni menga eslatgani kimdir do'st.